Qashqadaryo viloyat musiqali drama teatridamiz. Hozir ko'rib turganingizdek, sahna bezaklari tomoshaga tayyor. Bir necha daqiqadan so'ng bu yerga tomoshabinlar kirib keladi. Men esimni bilganimdan beri, o'rta maktabni bitirgandanoq teatr binosiga, teatrga ishga kelganman. Unda bu teatr binosi eski shaharda joylashgan edi. O'shandan beri qanchalab tomoshalar o'ynaldi. O'shanda rejissyorimiz Karim Yo'ldashev bir necha o'nlab asarlarni ketma ket sahnalashtirdi. Mana shu kunga kelib viloyatimizda to'rtta teatr ishlayapti. Bu hamma teatr studiyalarining aktyorlari mana shu Mulla To'ychi teatridan uchirma bo'lib chiqqan truppadir. Salomlar bo'lsin, Suqrot. Kechirasan. Seni uyg'otib qo'ydim. Avvallari quyosh bilan baravar uyg'onar ekansan. Buni qaraya.